Assalomu alaykum. Hop, bog'bon do'stlar. Ilhomjon akani uylarida bitta apparat topildi. Ha, bu apparat nima desani, Burguttundoq, Kavkaz, Prezidentskiy qaymoq bodomlariga pardoz beradigan apparat. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Ilhomjon akani nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Ha, O'zbekiston 12 ta viloyat va qo'shni respublikalarga доставка qilib berish imkoniyatlari bor ekan. Andijon viloyati Baliqchi tumani bemalol kelib yoki o'zingni sexdan olib ketishinglar mumkin. Assalomu alaykum. Hop, bog'bon do'stlar. Ilhomjon akani uylarida bitta apparat topildi. Ha, bu apparat nima desani, Burguttundoq, Kavkaz, Prezidentskiy qaymoq bodomlariga pardoz beradigan apparat. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Ilhomjon akani nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Ha, O'zbekiston 12 ta viloyat va qo'shni respublikalarga доставка qilib berish imkoniyatlari bor ekan. Andijon viloyati Baliqchi tumani bemalol kelib yoki o'zingni sexdan olib ketishinglar mumkin.